Shofyor akalar, dafi градус mashinasi tortmay qolgan, подъём ga ham, tekis yo'lga ham. Har xil filtrlar qo'yib ko'rgan. O'zi bilganicha shofyor hamma ishini qilib ko'rgan. Baribir mashina yaxshi bo'lmagan. Ha, bizga kelgan. Biz sistemalarni bir qator ko'rib beryapmiz, hamma joyini ko'rib beryapmiz. Aybini topdik, xudo xohlasa. Barcha shofyor akalar shu separator, ayniqsa separator filtr almashtiradiganda original yoki Xitoy yoki qanaqadir bo'lsa ham farqi yo'q. Endi shu almashtiradigan jarayonda kimlardadir mana bunaqa o'zini заводской ручной подкачка lar, kimlardadir mana bunaqa простой variant, oddiy varianti, kimlardadir shunaqa, endi kimlardadir mana bunaqa. Asosan DAF Euro 5larda родной da mana bunaqa bo'ladi. Akalar, o'sha almashtiradigan jarayonda mana bu joyida klapani bor. Mana endi nima qilib ko'rsatyapman, mana klapani bor. O'sha joyga мусор to'lib qoladi, akalar. Mana bunisida ham мусор bor. Мусор bor. O'shanga bitta enkayib turib, bitta qarab olib e'tibor beraverasiz. Bu akamiz ham oddiygina o'sha ishga qiynalib yurgan ekan. Xudo xohlasa, ishlarni chiroyli qilib bitkazib beramiz inshaalloh. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, kelasizlar, chiroyli qilib qarab beramiz. O'zlaringiz ham filtr almashtiradiganda bir qarab qo'yishlaringizni tavsiya qilamiz, akalar. Salomat bo'linglar.